Hankman, ikkinchi qism. Endi man so'z bekitaman. Xo'p. Mana odamchami, bu yoqqa keling. Ketdi. Так. S. Voy. To'g'ri. Ish qilib man so'zim emasmi? Shu yerda 5 ta o'qib. I. Nima, o'qib oldingizmi? Yo'q. G. Topdim manimcha. Xayolimga keldi. Shoshmayman. Propiskam bor-ku. Y. Atila xato aytasan. E de to'g'ri aytgan. Y deb. Ha, E deb edingda. Ha, o'zi. S. G. Like, подписка. Bilmadim, lekin xayolga birinchi so'zi o'zi keldi-da negadir. S chiqishi bilanmi? Yo'q. S chiqishidan oldin sevgi so'zim ekan, S deb ko'rdim просто.